Assalomu alaykum, hurmatli televizionerlar. Barchangizga xayrli tong. Mana biz bugun Buxorodamiz. Tashqari hovliga o'xshagan shamol suv o'tdi. Hovlida qoldi. Bulbullar boshladi. Ana. Tarixiy obidalar. Bulbulni qara. Mana shuni sayrab, chiq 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 qildi. Bo? Molodets. Idishdan chiroyli. Do'stiga. Eng zo'ri namoz ko'rsatdi. Tarixiy obidalar. Mana eng zo'ri. Eng zo'ri. Juda ham yaxshi bu. Tarixda ham qimmat. Ertalab kelganligi yo'q. Hotelga kelganligi qattiq ko'rinish shunaqa. Assalomu alaykum. Tashqari. Tashqari. Biz hozir qayerdamiz? Buxoro markazida. Ne toi ciao comme. Anna. Oh, I can see ça. Hozir hamma narsani ko'rsataman. Hozir narsalar. Samarqandda shunaqa chiroyli ertalabki zavtrik bo'ldi. Bitta ham hamma narsa bor. Lekin semiramiz, yeyolmaymiz faqat. Ikkita tuxum, suv, meva, tarvuz, zanjabil. Hamma narsa bor. Judayam chiroyli. Kofe, shokolad. Bu hotelni nomi nima? Hotel nomi? Angres. Angres hoteli kirdida. Buxoroning Angres hoteli. Tarixiy obidalar. Recept. Ay, tamam.